Rossiyadan ketaman bugun, yuragim vatan deb uradi. Qorli tunlar, sovuq shamollar ko'nglimni har kuni ezadi. Temir beton orasida yurdim, peshonamdan tellar oqardi. Rizq deb kelgan musofir yo'llar yuragimni sog'inchga to'ldirdi. Rossiyadan ketaman endi, onam kutgan uyimga qaytaman. Otam bergan duolar bilan yangi hayotimni boshlayman. Pul topilar, yana topilar, ammo vaqt ortga qaytmaydi. Ota-onam yonida o'tgan kun hech bir boylikka teng bo'lmaydi. Har oqshom oynaga termulib yurtim osmonini esladim. Onam pishirgan issiq nonni, bolalikdagi hovlimni sog'indim. Musofirlik sabrni o'rgatdi, qadrni bildirdi har nafas. Endi esa yo'lim bitta bo'ldi, vatanimga qaytaman xursand. Rossiyadan ketaman, qo'llarim charchagan bo'lsa ham, yuragim umid bilan to'lgan. Chunki eng katta boylik ota-onaning duosi va ona yurtning bag'ri.